Rejangizda spermada asos мужской фактор bo'lgani uchun TSI qiluvdik. Necha marta sizga embrion ko'chirdik? Bu uchinchi marta. Bu uchinchi marta. Oxirgi ikkita embrionni qo'ydik, to'g'rimi? Запас da ikkita пробирка spermada bor. Ikkita a'lo sifatli embrion sizga qo'yilgan. Samaramiz hamma narsa Ollohdan, biza faqat sababchi biza. Man endi cho'zg'ilamayapti, siz yig'laverasiz, siz homiladorsiz. Yoshlaringiz bo'lsin, Farbina, qarasam, siz уже manga mo'ltillab qarayapsiz. Ilohim, oxirigacha bag'ringizga bosib olib nasib qilsin, Allohim, хорошо. Man Lola Alisherovnaman, ginekolog, Onkolife klinikasidan. O'zim xabar beray dedim. Inshaalloh, siz ham yaqinda ota bo'lasiz. Allohim mahkamidan bergan bo'lsin. Ilohim, oxirigacha so'yintirsin sizlarni. Eson omon bag'ringlarga bosib olish nasib qilsin. Bu shunchaki umid emas. Bu sizning eng yaxshi imkoniyatingiz. Bu Onkolife.